do'stlar, ikkinchi darsimizni boshlab oldik. Biz hozir bu darsimizda HTMLni o'rganib chiqamiz. Buning uchun taglarni bilib olishimiz kerak. Misol uchun HTML taglari, HTML o'zi va HTML nimaligini hozir biz Wikipediadan ko'rib olamiz. HTML o'zi hypertext, ko'rib turganingizdek, ingliz tilida hypertext markup language degani, ya'ni hypertekstoviy razmetkalar hisoblanadi ular. Biz buni tarixiga chuqur kirib o'qib o'tirmaymiz, mayli. Biz kerak srazu ko'rib turganingizdek bo'ladi, taglar deyiladi. Taglar ikki xil turda bo'ladi. Ochiladigan va yopiladigan. Misol uchun HTML tagi ikki xil, ochiladi va yopiladi. Buni sulkasi videomizning ostida bo'ladi. Hozir biz HTML sozdat qilishimiz uchun bitta papka ochamiz. Nomini test deb yozamiz. Bu papka test deganni ichiga kiramiz. Sozdать textli fayl index deb nomlaymiz uni. Va buni hozirda ochib сохранить qilayotganimizda ochamiz, сохранить как degan knopkani bosamiz. Kodirovkasini o'zgartirishimiz kerak, chunki brauzer buni agar kodirovkasi ANSI'da turgan bo'lsa, shriftlari noto'g'ri ko'rinishi mumkin. Shuning uchun biz 38 ga qo'yamiz. ANSI'da turgan bo'ladi o'zi, 38 ga o'tkazamiz. Nomlab oldik va uni formatini o'zgartirayotganimizda fayl qilamiz va oxiriga HTML deb yozib qo'yamiz. Eskicha turda HTML bo'lgan, hozir HTML ishlatiladi. Saqlanib qilamiz. Agar hozir buni ochsak, bizda hech narsa ko'rinmaydi, chunki biz hali ichiga hech narsa yozganimiz yo'q. Keyin hozir buni olib Sublime Text ochamiz. Sublime Text ochamiz. Va ko'rib turganingizdek, Sublime Text buni darhol tushunib oladi. HTML har doim HTML yozayotganingizda birinchi bo'lib yozadigan narsangiz bu standart taglar hisoblanadi. Ya'ni kelimani yozamiz. Undoq belgisi doctype, ya'ni dokument turi HTML. Keyin pastga tushamiz-da va bu ko'rib turganingizdek bu bittali tag hisoblanadi. Keyingisi HTML ochiladi va yopiladi. Keyin buni ichida HTML dokument ichida har doim bosh qismi va tana qismi bo'ladi. Ya'ni uni bosh qismini head deb nomlanadi. Mana head va ikkinchi qismi bu body. Head qismida asosiy kodirovkalar, CSS fayllar, skriptlar qo'llanadi. Body qismida bizning ekranimizga ko'rinib turadigan hamma obyektlari yoziladi. Head qismiga biz birinchi har doim yoziladigan narsa bu meta. Hozir tushuntirib beraman nimaligini. Charset UTF-8. Ya'ni brauzerga bu meta charset UTF-8 bizning text, ya'ni HTML dokumentimiz UTF-8 formatdaligini ko'rsatadi. Keyingi narsa bu title, ya'ni tepasidagi yozuvi. Title'ga misol birinchi saytim deb yozamiz. Saytim. Agar buni hozir saqlanib qilsak, save. Va buni ochsak brauzerda bizda birinchi saytim degan narsani ko'rsatadi. Ko'rib turganingizdek mana bitta narsa tekst bo'lib chiqib turibdi. Bu xatoligidan dalolat. Ya'ni buni qattaligini hozir topamiz. Birinchi saytim mana ko'rib turganingizdek saqlanib yo'qoldi. Endi HTML taglarni boyagi spisklardan ko'rib chiqamiz.
Bular asosiy taglar. Title'da tushuntirdim. H1'ni H'dan o'rganamiz. H1 bu text 1 deb yozamiz. Ko'rib turganingizdek, bu text katta zaголовок chiqaradi. Zaголовок nomlab qo'yamiz. Mana H2 bor. H2. Bu bizda ikkinchisi bo'ladi. Razmeri qancha H1 dan H6 gacha bor o'zi. 6-inchisi eng kichkina hisoblanadi. Misol uchun keyin yozib chiqamiz. H3 H4 H5 mana H6'miz bor. Va ko'rib turganingizdek 6 ta zaголовокlar chiqdi. Eng oxirgisi 6 bo'ladi. Agar hozir men bu yerga 7-sini yozsam, H7. Menda chiqmaydi bu. H7. Bunaqa narsa chunki yo'q. Standart taglar bular. Chiqmaydi. Ko'rganingizdek xato beryapti. Chunki bu yerda boshida kattadan boshlab kichkinalashib ketyapti va bu standart yozuv chiqaryapti. Tushunmayapti bu tagga nimaligini. Shuning uchun bizda faqat 6 tagina mavjud. Keyingisi biz o'rganadigan paragraf degan narsa bor. Xuddi kitobni bosh sahifasida paragraf mavzusi yozilgandek paragraf degan narsa bo'ladi. Paragraf. Mana paragraf chiqdi. Keyingisi bizda inputlar bor. Input. Inputni masalan hozir bir kopировать qilaman sizga. Mana bu name hozircha bizga kerak emas. Input turlari ko'p. Masalan input type button bor, knopka. Agar hozir bunday qilsam, mana knopka paydo bo'ldi. Keyingi inputim bu menda text. Agar saqlansam text shaklida chiqadi. Keyin orasini misol pastga tushirib ketamiz. Masalan, knopkadan keyin pastga chiqadi. Men buni hozir bir qatorda joylashgan, uni orasida pastga tushirish uchun br degan tag bor, pastga tushiradi. Har bittasiga shunaqa qilib chiqamiz. br va ko'rib turganingizdek har bittasini bir qatorga yozdi. Text bor, text area bor. Buni tekstdan farqi bu razmeri kattalashadigan hisoblanadi. Agar text area hozir buni kattalashadigan bo'ladi bu o'z aslida. Buni JavaScriptda o'tganingizda ko'rasiz, ko'rib olishingiz mumkin. Keyingi input type masalan submit bor. Bu ham knopkaga o'xshagan, faqat buni bunaqasi formalarda ishlatiladi. Bu keyinroq buni PHP o'rganayotganingizda kerak bo'ladi. Bu hozircha kerak emas. Keyin knopkalarni masalan nomi bo'lishi, masalan отправить degan submitda o'zi tayyor standart bor. Lekin agar siz knopkangizni o'ziga nomlab qo'ymoqchi bo'lsangiz, buning uchun value yozasiz. Value barobar ichiga o'zingizning tekstingiz, masalan knopka 1 deb nomlaymiz. 1. Mana knopka 1 ko'rib turganingizdek. Keyingi o'rganadigan narsamizni keyin orasini sal ochamiz. Ko'rib turganingizdek Sublime Text'da qulay tarafi, men birma-bir yozib o'tirmayapman. br deb turib tabulyatsiya. Buni keyingi darsimda tushuntirib beraman. Alohida bitta video shaklida, chunki bu narsani o'rnatish uchun ancha-muncha vaqt ketib qoladi. Hozircha yangi o'rganayotganlar uchun to'liq yozib, birma-bir yozib chiqishni maslahat beraman, chunki o'rganish va eslab qolish qobiliyati tezroq bo'ladi.
Keyingi narsamiz bizda div degan narsa bor. Div bu div ichida misol narsa yozsangiz blok shaklida chiqadi. Bu hozircha buni hozir bu div qanaqa tushuntirsam ekan sizga. Div ichiga solganingiz sizda brauzeringizni eniga qadar yotadi va keyingi yozilayotgan narsani pastga tushirib yuboradi. Misol uchun yoniga bitta button qilaylik. Input type. Hozir buni nomini knopka deb olamiz. Knopka 2 deb nomlaymiz. 2 qanday qilamiz? Ko'rib turganingizdek, knopka o'zi avtomatik tarzda pastga tushdi. Agar bu holatda mana ko'rib turganingizdek BR ni yozmasak, bu bir qatorga tushib qoldi, ko'rgan bo'lsangiz. Bu holatda div har doim o'zi pastga tushirib yuboradi keyingi qatorni va undan keyingi yozganingiz har doim pastidan kelib chiqadi. Masalan, mana ko'rib turganingizdek. Bu chunki eni bo'ylab oxirigacha cheksizlikkacha intiladi va keyingi elementni pastga tushirib yuboradi. Rasm qo'ymoqchi bo'lsangiz, tagimiz bor, img deb nomlanadi. Uni yo'nalishini berganda src deb beriladi. Hozir buni tushuntirib beraman. Misol uchun biz Googledan bitta rasm yuklaymiz hozir. Kartinki. Misol uchun Google emblemasini olamiz. Yuklab olamiz. Test degan papkamizga formatini mana masalan 1.jpg deb saqlayman. Va ko'rib turganingizdek index fayl bilan bitta papkada joylashgan. Buning uchun men uni 1.jpg deb yozaman. Va ko'rib turganingizdek faylim chiqdi, rasmim chiqdi. Agar sizda alohida papkada joylashgan rasmlar bo'lsa, misol uchun images degan papka qilamiz. Images rasmlaringiz imagesda yotgan bo'lsa, faqatgina mana bu images/1jpg deb yozishingiz mumkin. Shunda chiqadi. Agar hozir buni olib tashlasam, menda ko'rsatmaydi. Mana ko'rib turganingizdek xatolik ketdi o'zi. Keyingi anaqamiz taglarimizdan B degan taglar bor. Bu misol uchun keling hozir bitta paragraf qilaman. Ichida oddiy tekst qilaman. Misol uchun hammaga salom. Salom. Ko'rib turganingizdek tekstim chiqdi. Lekin agar men uni orasida B ni orasiga B deb yozib va yopsam uni B. Ko'rib turganingizdek uni men jирныйga o'zgartiraman tekstim turini. Ya'ni bu jирный qilib beradi. Naklonniy mana ko'rib turganingizdek naklonniy i deb yozsangiz sizni tekstingiz mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Pechatni mashinkada chiqarish uchun mana bunaqa tekst bor. Ishqilib tekst asosiylarini men ko'rsatib o'taman. Masalan siz boshqa saytga yo'llaydigan tekst yaratmoqchi bo'lsangiz yoki knopkami masalan. Keling tekst qilamiz. Masalan ichida Google sayti deb yozamiz. Agar bu hozir saqlaganimda menda oddiy tekst holatda chiqib turibdi, lekin agar men bu knopkani tekstni Google ga yo'llaydigan qilishim uchun mana bunaqa ko'rinish yozishim kerak. Birinchi a href degani bu yo'nalishi, misol uchun uchta.google.com sayti.
Buni olaman. Mana bu tekstni qirqtiraman hozircha vaqtincha. Pen ichiga joylashtiraman buni. Va men bu ikkita ani orasida Google saytini yozaman. Google saytida tekst o'zini yozaman. Va ko'rib turganingizdek bu tekst sifatida chiqadi va bu yo'nalishini bildiradi. Agar bossam Google ga kiradi. Albatta internetni yaxshi ishlamayaptimi deyman. Va bu faylimni ko'rinishda yo'nalishda bo'lamayapti. Oldiga http deb yozishimiz kerak. http endi kiradi. Mana ko'rib turganingizdek Google saytiga kirdi. http ni yozmasangiz sizda yo'nalishda bo'lamaydi. Ya'ni buni google.com deb o'zini yozsangiz xuddi mana bitta papka bor deb o'ylaydi. google.com yoki fayl shunaqa deb o'ylaydi. Keyingi narsamiz xo'sh, simvollarni ekranga chiqarish uchun HTMLda, misol uchun copyright degan simvolni chiqarish uchun mana bu anaqani ishlatamiz, simvolni. Misol uchun buni ichiga yozamiz. Mana ko'rib turganingizdek copyright chiqdi. Qolgan simvollar ham xuddi shu ko'rinishda yoziladi. Rasm qo'yishni ko'rsatdim. Keyingi narsamiz o'rganadigan Asher degan narsa bor. Asher bu butun divga o'xshab ekran bo'ylab butun poloska chiqaradi. Ya'ni mana ko'rib turganingizdek poloska ekran bo'ylab ketadi. Ekranning oxirigacha cheksizlikkacha intiladi va keyingi elementini pastdan chiqaradi. Asher ko'rsatdim. Bundan keyin endi biz tablitsalarni yasashni o'rganamiz. Misol uchun tablitsa tablitsamizning ochiladigan va yopiladigan tegi bor. Ochamiz. Ko'rib turganingizdek hali hech narsa ko'rinmaydi, chunki tablitsani o'zi bu hali hech narsa emas, ichidagi yacheykalari bo'ladi. Keyin bitta tablitsani internetdan misol tariqasida olib yasaymiz. Tablitsa умножения deb olamiz misol uchun. Ko'paytirish jadvali. Misol uchun biz mana shu ko'paytirish jadvalini chiqarishni birinchi bo'lib buni qator bo'ylab chiqarishimiz kerak. Keyin ikkinchi qatori, keyin uchinchi qatori va hokazo shunaqa ketiladi. 5 ga 5. Keyin 9 ga 9 emas, 5 ga 5 tablitsani yasaymiz. Ko'paytirish jadvalini. Buning uchun tablitsaning ichiga kiramiz, teglarning orasiga va tr deb ochamiz. Tr. Bu bizda birinchi qatorni bildiradi. Misol uchun mana bu birinchi qatorimiz tr bo'ldi. Misol ikkinchi trimizni yozamiz. Bu bizda ikkinchi tr bo'ladi. Uchinchi trimiz 4 qator 1 2 3 4 5 6 ta qator qo'shishimiz kerak. Bitta. To'g'ri, mana 6 ta bo'ldi. Va endi ichida kolonkalari bor. Misol 1 2 3 4 5 5 biz 5 ga 5 karra jadval qilayotganimiz uchun 1 2 3 4 5 6 ta kolonka qilamiz. Ya'ni bu kolonkasi TD deb nomlanadi. TD dan 6 ta qilamiz. 6 ta TD. 1 ta 2 ta 3 ta 4 ta 5 6 va hokazo. Har bittasiga yozib o'tirmayman. Bir xil yozib chiqaman. 3 4 5 6. Ko'rib turganingizdek bizda mana bu struktura paydo bo'ladi. Hozir ichida narsasi yozilmagani uchun, masalan, biz
birinchi elementi hech narsa emas. Bo'shliq bo'lgani uchun hech narsa yozmaymiz. Ikkinchi elementi 1, uchinchi elementi 2, 3, 4, 5. Mana ko'rib turganingizdek 5 ta paydo bo'ldi. Table'ga tablitsa sifatida ko'rinmayotgani sababi border degani bor. 1 deb yozamiz. Shunda ko'rinadi. Mana ko'rib turganingizdek border, ya'ni granitsa degani-da bu. Border granitsasini berganimizda bizda yacheykalarni ajratib ko'rsatib beradi. Va hokazo keyingilarni ham shunaqa to'ldirib chiqamiz. Ikkinchi qatorimizda bizda 1, 2, 3, 4, 5 xuddi shunaqa shaklda bo'ladi. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 5. Mana ko'rib turganingizga paydo bo'ldi. Keyingilarida bizda 2, 2, 4, 6, 8, 10. 2, 2, 4, 6, 6. Adashib ketamiz-da. 4, 6, 8 va 10. Albatta bu fantaziyaga bog'liq, hamma o'zini xohishi. Qolganini mayli ko'rsatib o'tirmayman, bu juda ko'p olib qo'yarkan. O'zingiz fantaziyasiga qarab to'ldirib ketaverasiz tablitsalarni. Keyingi ko'rsatadigan narsa formalar bo'ladi. Forma. Uni tagi ham ochiladi va yopiladigan bo'ladi tagi. Formaning ichida bu formani ichida masalan siz inputlarni ko'proq ishlatasiz. Agar siz PHP dasturlash tilini o'rganayotganingizda, web dasturlash tilini o'rganayotganingizda forma bilan ishlaysiz. Hozircha buni oddiy div o'rniga ishlatsangiz ham bo'ladi. Misol uchun input type text yoniga ваше имя и ismingiz. Knopka masalan сохранить degan knopka qilamiz. Saqlash. Mana ko'rib turganingizdek, bu oddiy tekst sifatida div shaklida chiqaveradi, lekin formani ichida turibdi. Bu PHP web dasturlash tilini o'rganayotganingizda kerak bo'ladi. Hozircha ko'p ishlatadigan taglardan biri shu hisoblanadi. CSS ni o'rganish bundan ham oson. CSS bilan ishlashingiz, bu HTML mana ko'rinishi hozir xunuk ko'rinishda ko'rinyapti hammasi. CSS ni o'rganganimizda biz masalan rasmni kichiklaytirishimiz mumkin, tekstni har doim o'rtada qilishimiz mumkin yoki tekstni razmeri, ranglarni, effektlarni, animatsiyalar hammasi CSS da bo'ladi. Bugungi hozircha shu darslarimiz. Hammaga rahmat. Tomoshangiz uchun siz bilan Dastur kanali bo'ldi. Keyingi darsimizda ko'rishamiz.